Avtotransporti bor insoni borki yo'lga chiqar ekan har kuni tartibsiz harakatlanadigan qoidalarni qo'pol ravishda buzadigan tezlikni me'yoridan oshirishga juda mukkasidan ketgan boshqa haydovchilarni ko'radi. Bekorga kunora jarimalar sabab millionlab qarzga botib qolgan yoki avtomashinasi qoida buzarliklar ortidan xatlab qo'yilganlar to'g'risida xabarlar chiqmayapti. Galdagi lavha ham qismati yuqorida aytilganidek bo'lgan shaxslar haqida. Yashnobod tumani fidoilar mahalla fuqarolar yig'inida jinoiy ishlar bo'yicha Yashnobod tumani sudi tomonidan sayyor sud o'tkazildi. Sud jarayonida avtomashinani mast holatda boshqargan hamda yo'l harakat qoidalarini qo'pol buzgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy ishlar ko'rib chiqildi. Sizga bazaviy hisoblash miqdorini 5 barobar miqdorda jarima tayinlanadi. Yetkazilgan zarar undiriladi sizga, ya'ni 1,774,065 so'm yetkazilgan zarar. O'z avtomaktabda o'qib turib, transport vositasini boshqarish huquqi bo'lmasdan, transport vositasini boshqargan holat aniqlangan. Haydovchi o'zi hujjatlari yo'lini bila turib, to'xtash rejasi bo'ysunmasdan harakatlangan. Haydovchiga bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashina jarimasi qo'yilgan. Shu haydovchi ham qonuniy qaror qabul qilindi. Yurtdoshlarimiz tomonidan avtomashina boshqarish jarayonida yo'llarda yo'l harakat qoidalariga va yo'l madaniyatiga rioya qilishlarini so'rab qolamiz. Yuz bergan holat avtotransport egalarining bee'tiborligi oqibatida sodir bo'lgan. Jabrlanuvchilarga keltirilgan moddiy zarar qoplab berildi. Majburiy sug'urtangiz bor, to'g'rimi? Hozir biz qaror chiqarsak, sizdan undirish ko'rsatamiz, keyin majburiy sug'urta orqali ularga o'tkazib beradi. Bu holatda albatta tegishli organlarga xabar berish kerak. Chunki agar tegishli organlarga xabar bermasdan ketib qolgan holatda 30 barobar jarima 2 yil haydovchilik huquqidan mahrum qilish yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi bor. Bugun kichikdek ko'ringan befarqlik katta muammolar boshlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Xoh u piyoda bo'lsin, xoh temir ulovda, qonun oldida barcha birdek barobar ekanini unutmang. Bu kun Munavvar Erkinova, Sardorbek Yo'ldoshev, Toshkent.